hayot tartibsizlikdan iborat butun koinot tartibsizlikdan iborat bu mening ofisimdagi tartibsizlik bo'ladimi yoki qarilikka yuz tutayotgan tanamning asta sekin changga aylanib ketishimi xullas butun koinot tartibsizlikka intiladi lekin nima sababdan koinot bunday qo'rqinchli va dahshatli yo'sinda tuzilgan aniqlanishicha aslida bu koinotning aybi emas ekan yaxshilab o'ylab ko'rsak narsalarni tartibli joylashtirishning faqat bitta yo'li yoki bir qancha usullari bo'lishi mumkin ammo xuddi shu kabi narsalarni tartibga solishning deyarli cheksiz boshqa usullari ham mavjud ehtimollikning oddiy qoidalariga ko'ra bu ish stolim ustidagi narsalar bo'ladimi yoki mening o'zlik tushunchalarimni hosil qiladigan energiya va zarrachalarimni bir nechta tartibli holatlardan biri bo'lishidan ko'ra bir qancha tartibsiz holatlardan biri bo'lish ehtimoli yuqori ekan bu oddiy matematika va bundan qochib qutulishning iloji yo'q Dar haqiqat termodinamikaning ikkinchi qonunida aytilishicha o'z öz, o'zidan spontan sodir bo'ladigan har qanday jarayon koinotning tartibsizligini yoki tasodifiyligini oshiradi koinot tartibsizligini oshirmaydigan jarayonlar tartibsizlikka qarshi ish olib borishni talab qiladi va bu aslida ko'pincha erishib bo'lmaydigan holat hisoblanadi birorta tizimni tartibga keltirish boshqa bir tizimda tartibsizlik yuzaga kelishini talab qiladi o'ylab ko'ring aytaylik sizning tushligingiz yuqori darajada tartibga solingan molekulalardan tashkil topgan va bu sizga xonangizni yig'ishtirishingiz uchun kuch beradi va siz bu vazifani bajara olishingiz uchun bu molekulalar kamroq tartibga solingan molekulalarga parchalanishi kerak uglevodlar oqsillar lipidlar va o'sha molekulalar hujayralardagi energiyaga aylanishi uchun yanada parchalanadi va organizm mana shu energiya hisobiga mushaklarimizni quvvatlantirish orqali bizni xonani tozalashimizga kerakli kuch bilan ta'minlaydi ammo bu energiyaning aksariyat qismi yurak urishi nafas olish va ter ajralishi uchun sarflanadi va yana biroz qismi tasodifiy harakat va eng muhimi issiqlik sifatida muhitga tarqaladi ish yakuniga kelib xonangiz tartibga kelishi mumkin lekin siz tushlik paytida qabul qilgan mal butun tana bo'ylab tarqalgan bo'ladi va bu tartibsiz holga kelgan ko'plab tizimlardan biri bo'lib hisoblanadi ha xonangizni tozalash aslida koinotning umumiy tartibsizligini oshiradi keyingi safar kimdir sizni uyingizning holati sabab tanqid qilsa siz ularga bu haqida aytib bering shubhasiz tartibsizlik koinotda katta muammo bo'lib uni kimyoda ham katta muammoga aylantiradi olimlar bu holatga entropiya deb maxsus nom ham berishgan entropiya molekulalarning tasodifiyligi yoki tartibsizligining o'lchovi hisoblanadi insonlar o'z hayotlaridagi tartibsizlikdan shikoyat qilsalar ham aslida bu unchalik yomon yangilik hisoblanmaydi entropiya kimyoviy reaksiyalarning sodir bo'lishiga imkon yaratadi va bizga reaksiyadan qancha foydali ish olinishini taxminan hisoblashga yordam beradi biz barchamiz tartibsizlik bilan yashashga majburmiz buni tushunsangiz kerak keyingi o'n daqiqa davomida tartibsizlikka Czok oś szynizne -y starne. spontan paydo bo'lgan har qanday jarayon koinotdagi tartibsizlikni oshiradi deyish orqali termodinamikaning ikkinchi qonuni nimani nazarda tutyapti spontan sodir bo'lish deganda reaksiyaning borishi uchun hech qanday tashqi kuch talab qilinmasligiga aytiladi va bu boshqa yo'l bilan ham sodir bo'lishi mumkin koinot tartibsizligini oshiradigan har qanday jarayon spantan ya'ni o'z uz o'zidan tabiiy sodir bo'ladi bu hamma jarayon ham tartibsiz sodir bo'lishini anglatmaydi boshqa omillar xalaqit berishi ham mumkin masalan grafitni olmosga aylantiradigan reaksiya termodinamik jihatdan spontan ro'y berishi kerak bu amalga oshishi uchun hech qanday tashqi energiya ta'sir ettirish shart emas ammo olmos tarkibidagi bog'lar shunchalik mustahkamki u hech qachon harakatga kelmaydi boshqa ko'plab reaksiyalar ham shunga o'xshaydi shunday qilib ba'zida biz spontan sodir bo'lgan narsalarni to'satdan va impulsiv ma'noga ega deb bilsak ham kimyoda spontan deyish bilan biron narsaning tezlikda sodir bo'lishi nazarda tutilmaydi bu faqatgina reaksiyaning hech qanday tashqi energiya aralashuvisiz termodinamik jihatdan sodir bo'lishi mumkinligini anglatadi xolos entropiya yana bir holat funksiyasi hisoblanadi entropiya tizim hozirgi holatiga erishish uchun bosib o'tgan yo'liga bog'liq emas shu sababli biz reaksiyaga kirishuvchi moddalar va reaksiya mahsulotlarining entropiyasini bevosita o'lchay olmasak ham ularni hisoblashimiz mumkin xuddi entropiyaning o'zgarishini hisoblaganimiz kabi reaksiya davomida yuzaga keladigan entropiya o'zgarishini hosil bo'lgan mahsulotlarning qiymatlari yig'indisidan reaksiyaga kirishuvchi moddalarning qiymatlari yig'indisini ayirib tashlash orqali hisoblashimiz mumkin boshqacha qilib aytganda formulalar bir xil ko'rinishga ega shunchaki bu yerda entropiyani ko'rsatish uchun delta ash f ni sga almashtirishimiz kerak e'tibor bering biz formulaning o'ng tomonidagi deltalarni o'chirib tashladik chunki biz har bir reaksiyaga kirishuvchi moddalar va hosil bo'lgan mahsulotlar entropiyasining absolyut qiymatini bilamiz chap tomondagi deltani esa qoldiramiz chunki biz reaksiyaga kirishuvchi moddalarning mahsulotlarho bo'lish jarayonidagi entropiya o'zgarishini hisoblaymiz bu orqali biz sirli hodisa ya'ni tabiatda hech qanday tashqi energiya ta'sirisiz qanday qilib reaksiyalarning spontan ro'y berishini izohlashimiz mumkin yoki ular muhitning issiqligini so'rib oladi va pastga tushish o'rniga narvona yuqoriga chiqqandek ko'rinadi keling bu reaksiyani amalda sinab ko'ramiz mana bu bariy gidroksid oktogidrati bu esa ammoniy xlorid odatda kimyoviy reaksiyalar eritmada olib boriladi chunki ikkita qattiq modda osongina ta'sirlashmaydi ammo bu ikkisi bu qoidadan mustasno ular qattiq shaklda ham o'zaro reaksiyaga kirishadi ushbu reaksiya davomida ko'p miqdorda issiqlik yutilishi natijasida atrofdagi barcha narsalar sovib qoladi hozir esa buning qanday sovishini ko'rsatib berish uchun bir ish qilaman nima qilmoqchi ekanligimni taxmin qilayotgandirsiz men nima qilayapman nimalar sodir bo'lyapti nega bunday qilayapman juda da hank nega bunday qilyapsan endi esa buni shu yerga qo'yaman mana bu idish ichidagi bariy gidroksid uning ustiga ammoniy xloridni qo'shaman bu reaksiyaning qo'shimcha mahsulotlaridan biri bu ammiak shu sababdan menga uning hidi sezilyapti sizga esa yo'q hol qorga o'xshab qoldi menimcha reaksiyani oxirigacha olib bordik agar hammasi to'g'ri amalga oshgan bo'lsa ha ajoyib yog'ochdagi issiqlik yutilishi natijasida idish yog'och bo'lagiga yopishib muzlab qolibdi kimyo olamida spontan sodir bo'ladigan va issiqlik yutilishi bilan boradigan reaksiyalar haqiqatda g'aroyib ayniqsa hosil qilgan ishimga o'zimning ham ishonishim qiyin xo'sh bu kichik g'alati tajribaga entropiyaning nima aloqasi bor buni muhitdan issiqlikni olish orqali tizimni sovutish bilan bog'liq deb o'ylashingiz mumkin ammo bu mantiqqa zid bo'lsada javob to'liq emas yana aytishingiz mumkin ikkita qattiq moddaning o'zaro aralashishidan suyuqlik va gaz hosil bo'lishi deb javob hali ham to'liq emas guvohi bo'lgan tajribamizni yaxshiroq tushunish uchun barcha javoblarni jamlashimiz kerak bo'ladi keling ishni avvalo qancha issiqlik yutilgani va entropiyaga nima bo'lganini aniqlashdan boshlaylik dastlab ges qonuni va hosil bo'lishining standart entalpiyasidan foydalangan holda entalpiya o'zgarishini topib olamiz tenglashtirilgan reaksiya koeffitsientlaridan foydalangan holda har bir moddaning mol raqamlarini to'ldirib olishimiz mumkin keyin esa barcha raqamlarni jadvaldan ko'rib chiqamiz shuni yodda tutingki bunga o'xshash jadvallarni siz har doim internetdan yoki kimyo kitobingizning orqasidan ham bemalol topishingiz mumkin formulaga hosil bo'lishning standart entalpiyalarini kiritib hisoblashni amalga oshirganimizda standart entalpiyadagi o'zgarish musbat bir yuz oltmish olti kilojolga teng ekanligi kelib chiqadi musbat natija hosil bo'ldi chunki reaksiya issiqlik yutilishi bilan bordi agarda idish atrofida havo emas suv bo'lganida edi yarim kilogramm muz hosil qilish mumkin bo'lar edi endi esa entropiya o'zgarishini topamiz e'tibor bering asosiy tenglama bir xil tenglashtirilgan kimyoviy reaksiyadagi mol raqamlarini va jadvaldagi standart entropiya ko'rsatkichlarini kiritamiz va tezgina hisob lashlardan keyin standart entropiya o'zgarishi besh yuz to'qson to'rt jol taqsim kelvin ekanligini aniqlaymiz entropiyaning musbat natija hosil qilganligi reaksiya mahsulotining reaksiyaga kirishgan moddalarga nisbatan tartibsizroq ekanligini bildiradi e'tibor bering standart entolpiya killa jolda standart entropiya esa jol taqsim kelvinda o'lchandi energiya birliklari mos kelishi kerak shuning uchun keling entropiyani nol butun besh yuz to'qson to'rt kilo jol taqsim kelvin deb olamiz endi ular bir biriga o'xshamay qoldi ammo shoshmang bu hali hammasi emas muhitdagi barcha issiqlikni yutsa ham ushbu raqamlar nega reaksiya spontan sodir bo'lishini tushuntira olmaydi lekin gibs buni izohlash yo'lini topgan aslida u buni maqsad qilmagan edi gips foydali ish uchun tizimda yaroqli bo'lgan energiya miqdori bilan qiziqqan edi bugungi kunda esa buni gips energiyasi yoki ba'zan standart erkin energiya yoki shunchaki tizimning erkin energiyasi deb ataymiz entalpiya va entrapiya singari gips energiyasi ham holat funksiyasi hisoblanadi shu sababli uni ham shu usulda hisoblashimiz mumkin delta h yoki s o'rniga gips energiyasini bildirish uchun delta g ni kiritamiz hosil bo'lish erkin energiyasining bu tarzda yozilishi standart sharoitlarda elementlardan moddaning hosil bo'lishi davomidagi erkin eneriya o'zgarishini bildiradi bu biz entalpiya o'zgarishini hisoblashda foydalanadigan hosil bo'lishning standart entalpiyasiga analog hisoblanadi entalpiya va entropiya singari butun reaksiyaning erkin energiyasini to'g'ridan to'g'ri o'lchay olmaymiz shu sababdan olimlar element uchun hosil bo'lishning erkin energiyasi o'zgarishini uning eng barqaror shakldagi standart holatdan nolga tushirib boshlang'ich nuqtasini yaratishdi birikma uchun hosil bo'lishning standart erkin energiyasi o'zgarishi uning standart erkin energiyasi va boshlang'ich holati orasidagi shunchaki farq hisoblanadi lekin reaksiyaga kirishuvchi moddalar va hosil bo'lgan mahsulotlar uchun hosil bo'lishning standart erkin energiyasi ma'lum bo'lmasachi odatda ularning barchasi jadvalda keltirilgan bo'ladi faqatgina ayrim hollarda sizga keraklisi jadvalda bo'lmasligi mumkin xavotirga o'rin yo'q gipsning aynan shu uchun mo'ljallangan ilovasi mavjud aniqrog'i bu o'zi formula ammo gips buni hisoblab chiqqan bir ming sakkiz yuz yetmish uchinchi yilda gips o'zgarmas bosim va haroratda reaksiya uchun gipsning standart erkin energiyasidagi o'zgarish standart entalpiya minus harorat ko'paytirilgan standart entropiya o'zgarishi ko'rinishida baholanadi boshqa so'z bilan aytganda reaksiya davomida hosil bo'lgan ish uchun yaroqli bo'lgan erkin energiya miqdori atigi ikkita narsaga entalpiya o'zgarishi ya'ni reaksiya uzatadigan issiqlik miqdori hamda entropiya o'zgarishi ya'ni berilgan haroratda reaksiya hosil qiladigan tartibsizlik miqdoriga bog'liq qaysi biri muhimroq issiqlik uzatilishi yoki tartibsizlik bu vaziyatga bog'liq entropiya qarama qarshi yoki aksincha yo'nalishda bo'lganida ham entalpiyadagi katta o'zgarish erkin energiya o'zgarishi yo'nalishini belgilaydi agar entalpiya o'zgarishining absolyut qiymati harorat ko'paytiril enterapiya o'zgarishining absolyut qiymatidan yoki t deltasdan katta bo'lsa u holda biz entarpiy reaksiyani harakatlantiradi deb ayta olamiz bu shuni anglatadiki reaksiyadagi erkin energiyaning asosiy qismini issiqlik energiyasi oqimi ta'minlaydi boshqa tomondan t deltas absolyut qiymati entalpiya o'zgarishning absolyut qiymatidan katta bo'lsa u holda biz enterapiya reaksiyani harakatlantiradi deb aytamiz tartibsizlikning ortishi reaksiya erkin energiyasining asosiy qismini ta'minlashini bildiradi bari gidroksid reaksiyasi qaysi biriga kiradi bunda harorat 25 daraja selsiy yoki ikki butun o'n kelvinni tashkil qiladi haroratni biz hisoblab topgan entropiya o'zgarishi bo'lgan nol butun besh yuz taqsim kelvinga ko'paytirsak 177 yuz kilojol hosil bo'ladi agar buni aniqlangan 166 yuz oltmish olti kilojol entaa o'zgarish bilan taqqoslaydigan bo'lsak t deltas delta shdan katta ekanligi ma'lum bo'ladi demak reaksiyani entropiya harakatlantirar ekan buning hech qanday ajablanarli joyi yo'q reaksiya juda ham ko'p issiqlik energiyasi yutib bilan borganligiga qaramasdan ushbu hodisada entropiyaning ortishi ustunlik qildi bu mantiqan olganda to'g'ri chunki tenglashtirilgan tenglamada uch mol qattiq moddadan bir mol qattiq modda o'n mol suyuqlik va ikki mol gaz hosil bo'lgan bu tartibsizlikning katta o'lchamda ortishi hisoblanadi chunki dastlabki uch mol modda o'rniga endi o'n uch mol zarracha harakatlanib yuribdi ayniqsa suyuqlik va gaz juda yaxshi harakatlanadi shunday qilib bu zarralar tasodifiy harakatda bo'lib bir joyda to'planib qolmaydi shu sababli tartibsizlik ya'ni entropiyaning o'sishiga sabab bo'ladi gips formulasining eng yaxshi tomoni uning yordamida reaksiya spontan ro'y bergan yoki bermaganligini bilishimiz mumkin bizga ma'lumki barcha tizimlar o'zining eng kichik energiya holatida bo'lishga intiladi bu qiyalikdan dumalab tushayotgan koptok bo'ladimi yoki cho'zilib o'zining dastlabki holatiga qaytayotgan elastik tasma bo'ladimi yoki bog' hosil qilayotgan musbat va manfiy ionlar bo'ladimi buning farqi yo'q shak shubhasiz delta G energiya turi hisoblanadi u spontan ravishda o'zining minimal darajasiga yaqinlashadi agar delta G manfiy qiymatga ega bo'lsa erkin energiya kamaysa demak reaksiya spontan ro'y bergan bo'ladi erkin energiya ajrata oladigan reaksiyalarning borishi uchun tashqi energiya shart emas va mana shu spontan reaksiyalarning o'ziga xos xususiyatlaridan hisoblanadi agar delta g musbat qiymatga ega bo'lsa unda reaksiya nospontan bo'ladi lekin qaytar reaksiya spontan bo'ladi agar delta j nolga teng bo'lsa unda reaksiya muvozanat holatida hisoblanadi va har ikkala yo'nalishda ham hech qanday aniq o'zgarish sodir bo'lmaydi men olib borgan reaksiyachi xona haroratida spontan hisoblanadimi reaksiya energ aralashuvsiz sodir bo'lishi mumkinmidi ha albatta chunki hozir biz shunga guvoh bo'ldik lekin keling baribir hisoblab ko'raylik gips formulasidan foydalangan holatda biz aniqlagan barcha raqamlarni joylashtirsak bu reaksiya uchun gips erkin energiyasining o'zgarishi manfiy o'n bir kilojoga teng ekanligi ma'lum bo'ladi reaksiya rostdan ham spontan ekan chunki reaksiya borishi uchun energiya sarflanishi o'rniga undan energiya ajralib chiqdi reaksiya davomida ajralib chiqqan energiya bog'larning qayta shakllanishida reaksiyaga kirishuvchi moddalardan reaksiya mahsuloti molekulalarning hosil bo'lishi davomida va enterapiyaning ortishiga olib kelgan qattiq modda tarkibidan gaz va suyuqliklarni ajratishda sarflanadi reaksiya ko'p miqdorda issiqlik energiyasi yutgan bo'lsa ham bu energiya reaksiya borishi uchun sarflanmadi chunki entropiyadagi katta o'zgarish barcha jarayonlarning borishi uchun yetarli edi shunday qilib gips formulasi bitta ayish amali orqali bizning tajribadagi natijalarimizni tasdiqlab beryapti